Barchangizga assalomu alaykum. Videoni nomidan Yabloshcast'dan ko'rib turganingizdek, Jahongir Ortiqxo'jayev, Jahongir Latipov YouTube kanaliga bergan intervyusidan keyin mana bu akamiz Jahongir Ortiqxo'jayevga 143 million dollar qarzing bor, karlagincha qarzingni ber degandek video murojaat qilibdi. Videoni oxirigacha ko'ring, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Murojaatim bor. Jahongir Obidovich Ortiqxo'jayevga. Jahon o'rtoq. Kecha YouTube'da ko'rdim. Chiqish qilsan. Maladets. Qoyilman. Zo'r chiqishlaring yaxshi. Bilamiz, pullaring ko'p. Maladets, hammasi yaxshi. Lekin degan joyi bor. Halollik to'g'risida gapirib kimgadir dars o'tish niyatim yo'q-u. Lekin kecha ko'rsatgan YouTube'da san chiqib kelgan Tashkent City'dagi domni men qurganman. Aynan shu domdan 143 million qarzim bor. Sani kompaniyaning qarzi bor. To'lab beringlar. Maqtanish oson. Mana men Toshkent City'de yashayman. Mana men Maybaxda yuraman. Yur, qandingni ur. Lekin bizni haqqimizni to'lab qo'ygan. Jahon. Sen haydagan Maybaxni Ismoil Pardak qilgan bo'lishi mumkin. Mana shunaqa deb o'yladim. Nimagadir Ismoil, Isroil Ismoil bir pasta mashinalaringiz qatta dedingiz-ku. Mana mashin mashinalar hammasi meniki. Istaganimni olib haydayman. Jahongir Ortiqxo'jayev qanaqa mashinada yuradilar? Hammasi mana mashinalar hammasi ishxona kim xohlagan mashinasini haydaveradi. Endi ha. Yo'q, rostdan mana olib bordingiz. Men mana aniq bilaman, mana men mashinani sizniki emas, to'risiga qo'ydim. Menga rost yoshu Jahongir akaniki bu Rolls-Royce Spectre rastamoshkalar bilan bilmayman, menimcha O'zbekistonda 1 million dollar aniq turadi bu. Yo'q, tekin ko'ra rastamoshkasi, elektrku. Xo'p, narxi buni o'zi 900 ming dollar emas. Men bilmayman, sovg'a qilishdi, mana yigitlar to'g'ri setdan tug'ilgan kunimga sovg'a qilishdi. Mana mana shu yigitlarda. Rahbarlar tug'ilgan kunimga sovg'a qilishdi. Men ancha bir pulimga mashina sotib olmayman, chunki xudoga shukr mana yoshlarni o'zi. Nimaga RRR? Rolls-Royce. Bitta ko'ringlar shu mashinani, bitta deb eshitdim-a, Toshkentda bunaqa mashina. Bo'ladi. Maybach holda ketamiz. 263 ta O. Mashinani yaxshi ko'raman degansiz. Juda ham yaxshi ko'raman. Daha bir madde sıkılıp hem etkensin. 35 tane mojinden bu arada. Bugün. 33 tane satı aldım. 680 Maybach. Maksimal ne farş? Elbette bunu bir iş buldu. Mağazı çıkmak için uzun long haydamastik buna da. Küçük nesi bulardı. Şu olmadığı ama iş bilen vardım. Astronomi'ye vardım da uşakta bana kutu alıştırdı. Şuna kadar mojinde yürüdük. Yanımda bir zavodumu direktörü en barıydı. Yaxshi ekan, hech unaqa o'tirmagan ekanmi, oyoq uzun bemalol o'tirar ekan deb. O'tirib probkalar ko'p edi, probkada qolib ketdi, ancha turib qoldi. Yaxshi ekan. Hech bo'lmasa buni qilmaganman deganim shu og'zimdan chiqdi.